bilan primoy efir bo'lmas ekan. Nima noroziligingiz bo'lsa, nima gapingiz bo'lsa, mash profilga yozinglar iltimos. Bu organizator qiz, men bitta o'zim primoy efir qila olmayman. 3 kundan beri men kurashib yotibman bu narsa ustida, iman. Belavs bo'lib qolishni xolamayman. Shuncha odam yonida boshingizga ro'mol urab uyalmaysizmi? Demaylar menga, men Allohdan qo'rqaman va mana shu hamma sovg'ani halol topshirish uchun harakat qilyapman.